islom daraxtining eng shirin mevalari birin ketin to'kilayotgan bir pallada hamisda bo'lib turgan xolid ibn valid roziyallohu anhu ham kasallik yuqtirib oldi endi vafot etishini bilgan xolid roziyallohu anhu yig'ladi qo'rqib yig'ladimi yo'q yo'q yig'lashining sababi boshqa edi u kishi men ko'p janglarda qatnashdim tanamda tix demagan joy qolmadi eng katta orzuyim jang maydonida shahid bo'lish edi holimga qaranglar tuya joyida o'lganidek to'shakda o'lyapman deya xafa bo'ldi shunda sahobalar ey xolid ollohning qilichi jangda sinmaydi uni olloh yalang'ochladimi demak uni o'zi joyiga qaytarishga haqlidir xolid ibn valid oti va jang uchun anjomlarini musulmonlarga vaqf qilib uni musulmonlar ishlatsinlar deya vasiyat qildi yigirma birinchi hijriy sanada fotih sarkarda xolid ibn valid roziyallohu anhu olamdan o'di